Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, mening huquqim ko'rsatdi qonunchilik yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi 158-sonli farmoni hamda O'zbekiston 2030 strategiyasini sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 300-sonli qarori qabul qilingan edi. Xo'sh, ushbu qaror va farmon bilan tizimga qanday o'zgartirishlar kiritilishi belgilangan? Biz bugun shu kabi savollarimizga javob olish maqsadida studiyamizga Yunusobod tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurisconsulti Oyatulloh Xo'ja Hakimovni taklif etganmiz. Oyatulloh Xo'ja aka, xush kelibsiz. Sizga savolim quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi 158-sonli farmoni hamda O'zbekiston 2030 strategiyasini sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 300-sonli qarorining mazmun mohiyati haqida dastlab ma'lumot berib o'tsangiz. Hozirgi vaqtda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'sib borayotgan davlatlar qatoriga kiradi. Bu o'z navbatida davlat tashkiloti xodimlaridan, davlat organlaridan o'z ustida tinimsiz ish olib borishiga va ularning fuqarolarning ehtiyojini ko'paygan sari ularni qondirishni ta'minlashni majbur qiladi. Bundan tashqari bu eski tizimlar, ya'ni eski holatdan bu hozirgi yuzga kelayotgan ehtiyojlarni to'liq qamrab olishning imkoni mavjud emas. Xabaringiz bo'lsa, 2023 yilning 30-aprelida O'zbekiston Respublikasining yangi konstitutsiyasini qabul qilish bo'yicha umumxalq referendumi bo'lib o'tdi. Mazkur referendumda saylovda ishtirok etgan shaxslarning 90%dan ziyodi, aniqroq qilib aytganimizda esa 90% u 121% yangi konstitutsiyani qabul qilishni ma'qullab ovoz bergan. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, O'zbekiston Respublikasi yangi O'zbekiston g'oyasiga o'z ishonchini bildirmoqda. Hozirgi vaqtda oladigan bo'lsak, yangi konstitutsiya qabul qilinganligi bu konstitutsiya huquqiy tizimni yangilanishiga ehtiyoj borligini, yangilanishini talabgorlar ko'pligini o'z aksini ko'rsatdi. Shu sababli mazkur ikkita norma yuqoridagi prezident qarorlari va farmonlari qabul qilinishi zarur chora edi. Bu qaror va farmoyishlardan ko'zlatilayotgan maqsadlar nima degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, bu qarordan farmoyishlarning asosiy maqsadlari adolatli davlat tizimini barpo etish, fuqarolarni xohish irodasini o'zida aks etgan davlat boshqaruvini tashkil etish, bundan tashqari har bir fuqaroga o'z salohiyati darajasiga yetadigan darajada ish bilan ta'minlanishi, u ta'lim olinishi, mukammal tizimdagi tibbiy yordamlar olinishini ta'minlashdan iborat bo'ladi. Bu narsani isbot sifatida sizga mazkur strategiyaga asosiy g'oyalarini aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qaror va farmoyish mohiyatini yetib borish uchun uni asosiy 5 ta g'oyasiga to'xtalib o'tamiz. Birinchisi, barqaror iqtisodiyotni o'sish orqali davlatning o'rtacha yuqori bo'lgan davlatlar qatorida qo'shishdan iborat bo'ladi. Bu saylovoldi dasturlarida ham o'zi yurtboshimiz aytib o'tganlaridek, xususiy sektorini rag'batlantirish, ularni ishlarini rivojlantirish va davlat ulushini kamaytirish, sektorning ulushini ko'paytirish bilan aholining katta qismini, ya'ni ishsizlikni kamaytirish orqali bu darajaga erishish mumkinligi belgilab o'tilgan. Bundan tashqari, aholi talablari va xalqaro standartga javob bera oladigan ta'lim, tibbiyot va ijtimoiy himoyani tashkil qilish bu ikkinchi g'oyamiz bo'lsa, uchinchi g'oyamiz esa aholi uchun qulay ekologik sharoitlarni yaratib berish. Hozirgi bu ekologik sharoitdagi muammolar nafaqat O'zbekistonda, hozirgi paytda butun deyarli dunyo aholining katta qismida muammo bo'lib kelmoqda. To'rtinchi asosiy g'oyalarimiz esa xalq xizmatida adolatli zamonaviy davlatni barpo etish. Ya'ni hozirgi paytda o'zimiz ham ko'rib guvoh bo'layapmiz, adolatli bo'lish uchun shaffoflik kerak bo'ladi. Buni oddiy misolida aytadigan bo'lsak, hozirgi paytda ochiq byudjet dasturlarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari mamlakatning suverenit va xavfsizligini kafolatni ta'minlash. O'zimizning yangi konstitutsiyamizda ham 17-moddasi keltirib o'tilgan o'zining suverenitligi, boshqa davlatlarning ichki ishiga aralashmaslik va o'zining ichki ishlariga aralashmaslikni talab qilish, o'zini himoya qilish olish g'oyasini ilgari surib maqbul deb hisoblangan. Tushunarli. Sizga navbatdagi savolim, ushbu farmon va qaror bilan ustuvor yo'nalishlar qilib belgilab berilyapti-da, bular nimalardan iborat? 5 ustuvor yo'nalishimiz mavjud bo'lib, ulardan biri har bir inson o'z salohiyatini ro'yobga chiqarish uchun munosib shart-sharoit yaratib berish asosiy ustuvor yo'nalishlar bo'lib, bu ustuvor yo'nalishni amalga oshirish uchun maktabgacha ta'lim tashkilotidan boshlab keltirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan strategiya. Ya'ni bilamiz, har bitta bolani asosiy umri 7 yoshgacha bo'lgan bolalarning
2 yosh va 3 yoshdan keyingi hayoti asos maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, xalq tilida aytganda esa bog'chalarda o'tadi. 2024 yildan boshlab mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotlarida vitaminlarga, uglerodlarga va oqsillarga boyitilgan sut va yod mahsulotiga to'yintirilgan non mahsulotlar bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Bundan tashqari hozirgi bolalarni ta'lim tizimida gadjetlarsiz tasavvur qilish qiyin, ya'ni planshet, boshqa narsalarni tasavvur qilish qiyin. Ulardan qaysi tartibda foydalanish esa bolaning kelajakdagi qaysi yo'nalishga ketishi, u sifatli ta'lim oladimi yoki boshqaligini belgilab beradi. Shuning uchun hozirgi 24 yildan boshlab Xorazm viloyatining Xonqa va Qo'shko'prik tumanlaridagi boshlang'ich sinf o'quvchilarini ta'lim plansheti bilan ta'minlash belgilab qo'yilgan. Agarda mazkur ta'lim plansheti o'z samarasini ko'rsatsa, eksperiment o'zini oqlasa, bu narsa butun respublika bo'yicha tarqatilishi, bir respublika bo'yicha belgilanishi oldiga maqsad qilib qo'yilgan. Bundan tashqari, iqtisodiyotda kuchlik davlatning siyosati ham kuchlik olib boriladigan narsa bor. Bu o'zini ikkinchi ustuvor yo'nalishida belgilab ko'radi, ya'ni barqaror iqtisodiyot o'sish orqali farovonlik ta'minlash maqsadi. Buning uchun asosan ishlab chiqarish va bo'lsa dehqonchilik orqali keladigan yetishtiriladigan mahsulotlarni rivojlantirish bu asosiy omil hisoblanganligi sababli qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtiruvchilarga xosus sug'urtalash sug'urta mukofotining 50% miqdorigacha bo'lgan subsidiya ajratish belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari hozirgi paytda ekologiyaga katta e'tibor berilyapti. Bu asosiy uchinchisi ekologiya va suv resurslarini tejash hisoblanadi. Bunda qanday o'zgarishlar bo'lyapti deb aytadigan bo'lsak, avvalgi holatda ekologiya yetkazilgan zararni to'lash bilan odamlar qutulib qolishi mumkin edi. Hozirgi vaqtda esa bu strategiya orqali mo'ljallangan maqsad mazkur ekologiya yetkazilgan zararni qoplaydi. Bundan tashqari ekologik obyektni yo'q qilgan ekologik obyektni barpo etish, ya'ni uni tikkalash, ma'lum bir vaqtgacha uni qo'riqlash, ya'ni muhofaza qilishni ekologik huquqbuzarlikni sodir etgan shaxsning zimmasiga yuklanishi ham mazkur yo'nalishda belgilab o'tilgan. Bundan tashqari qonun ustuvorligini ta'minlash va xalq xizmati davlat boshqaruvi tashkil etish bu keyingi ustuvor yo'nalishimiz bor. Bu 4-tizim. Bunda o'zini mahalliy byudjet tizimini joriy etilishi, ya'ni soliq va yig'imlardan tushayotgan to'lovlarning bir qismini mahalliy byudjetga yo'naltirish va mahallalarda vujudga kelayotgan muammolarni hal qilish uchun ajratilishi bu keyingi ustuvor yo'nalishimiz hisoblanadi. Bundan tashqari xavfsiz va tinchlik sevar davlat takomili asosida siyosat izchil davom ettirilishi. Hozirgi yuqorida ham aytib o'tdik, O'zbekiston Respublika Konstitutsiyasining 17-moddasida ham o'zini tinchlik sevarligini aks ettirgan mazkur holatda davom etmoqda. Tushunarli. Rahmat. O'zbekiston 2030 strategiyasi va uni bajarish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar ijrosini tegishli maqsadda ko'rsatkichlarga erishilishi va ular doirasida normativ huquqiy hujjatlarni o'z vaqtida ishlab chiqish ustidan nazorat belgilangan. Bu qaysi tashkilotlarga yuklatilgan? Shular xususida ma'lumot bersin. Rejada juda ham katta narsalarni qamrab oladi. Bu deyarli bitta yoki 2 va 3 ta vazirlik emas, balki bir necha vazirlikdan ko'proq vazirliklar qamrab olingan. Har bitta yo'nalish bo'yicha bittadan 4-5 tagacha bo'lgan vazirliklar mas'ul ijrochi etib tayinlangan. Misol uchun keltirishimiz mumkin. Nodavlat ta'lim tashkilotlarini tashkil etishni soddalashtirish, chora-tadbirlar ko'rish bo'yicha mas'ul qilib Adliya vazirligi, shuningdek, maktabgacha va maktab ta'lim vazirligining vazirlari shaxsan ijrochi etib tayinlanganligini, mazkur strategiyani muhim ekanligini ko'rsatib o'tadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori xususida to'xtalib o'tdik-da, ushbu qaror bilan qanday ishlarni qilinishi belgilab berilgan. Bu qaror haqida ham biz soatlab hozir gapirishimiz mumkin. Qisqacha joylarini aytib o'taman. Misol uchun, hozirgi paytda o'sha ta'limni maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan olib chiqilishi belgilangan sababli davlat xususiy sherik asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining sonini 26 000 taga yetkazilishi belgilangan. Bundan tashqari hozir chet tilini ommalashtirish juda ham dolzarb mavzu bo'lmoqda. Mazkur yo'nalish bo'yicha ish olib borayotgan Ibrat loyihasini rivojlantirish belgilangan. Ma'lumot uchun aytib o'tishim mumkin, mazkur Ibrat loyihasini shaxsan o'zim ham programmasidan foydalanaman. Mazkur programmada 20 dan ortiq tillarni siz mustaqil tarzda o'zingiz o'rganib olishingiz mumkin. 0 dan boshlab to o'sha sertifikat oladigan darajagacha. Bundan tashqari imtihon, ya'ni xalqaro tan olingan tashkilotlar tomonidan olib borilgan imtihonlarda yuqori ballar olsangiz, boshqalar bo'yicha bularning imtihon xarajatlarini sizga qaytarib berish choralarini ham davlatning asosiy imtihon xarajatlarini qaytarib berish ham davlat tomonidan yo'lga qo'yilmoqda.
Bundan tashqari chet davlatlarga ko'plab bolalarni jo'natilishi asosiy vazifalar etib belgilangan. Ayatulloh Xo'ja aka, sizga navbatdagi savolim quyidagicha: mazkur farmon va qaror bilan O'zbekiston 2030 strategiyasi belgilangan asosiy yo'nalishlardan biri bu suv resurslarini tejash va atrof muhitni muhofaza qilish yo'nalishi hisoblanadi. Bu bo'yicha ham alohida dasturlar ishlab chiqilishi belgilab berilyapti. Shular xususida teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, hozirgi vaqtda ko'plab davlatlarda ichimlik suviga yaroqsiz bo'lgan suvlar bo'yicha ham muammolar juda ham yetarli bo'lmoqda. Bu narsani bizadagi yetkazish mumkin bo'lgan zararni kamaytirish maqsadida ko'plab ishlar olib borilmoqda. Jumladan 18.7 km bo'lgan joylarni magistral yo'llar, xo'jalik yo'llaridagi suv latoklarini beton qoplama bilan o'ralishi bilan ularni keraksiz yer ostiga kirib ketishi, boshqa yo'llarga ketishini oldini olish maqsadida suvlardan foydalanish belgilandi. Bundan tashqari hozirgi holatda oldimizga qo'yilgan maqsadlardan kattasi bu tomchilab sug'orish. Bu ham o'zini ko'proq samaradorligini bermoqda. Bundan tashqari irrigatsiya tizimini modernizatsiya qilish va beton qoplamali kanallarni ulushini 46%gacha yoki 13.2 km oshirish ham mazkur prezident qarori va farmonlarda belgilab o'tilgan. Tushunarli. Mazkur qaror va farmon bilan O'zbekiston 2030 strategiyasi qonun ustuvorligini ta'minlash, xalq xizmatidagi davlat boshqaruvini tashkil etish yo'nalishi doirasida ham vazifalar belgilab berilyapti. Bular nimalardan iborat? Har bitta muammolar kelib chiqishi qayerdan bo'lyapti, qayerda yechilishi kerak degan narsalar ko'pincha mahallalardan, muammo odamlarning oilasidan yoki mahallalardan boshlanadi. Shu sababli muammolarni joyida hal qilish uchun mahallalardan yechimni yechish yo'lga qo'yilmoqda. Hozir mahalliy byudjetlarga mablag'lar oshirilishi, bundan tashqari aholi tashabbusi bilan infratuzilmalarni yaxshilashga ajratilgan mablag'lar 24 ming so'm yetkazish ham bu katta ko'rsatkich deb hisoblab olishimiz mumkin. Mahallalarda 100 dan ortiq davlat xizmatlari bir qadam ko'rsatish loyihalarining yo'lga qo'yilishi, mahallalarda o'sha fuqarolarni o'zini o'z boshqaruv organlar berilayotgan imkoniyatlar ham mazkur loyihani aksini topadi. Ushbu qaror va farmon doirasida aholi salomatligini ta'minlash bo'yicha ham islohotlar belgilab berilyapti. Shular xususida ma'lumot bersangiz. Mirjamol aka, hozir aholining o'rtacha umr ko'rish davomiyligi necha yosh deb o'ylaysiz? Hozirgi holatda 60-70. Biz olgan ma'lumotlarga ko'ra 2017 yilda aholining o'rtacha umr ko'rish darajasi 73 yoshni tashkil etgan bo'lsa, 22 yilga yetib, statistik agentlik ma'lum qilinishgacha bu 74 yoshga yetgan. Bu 23 yildagi ma'lumotlarga ko'ra bu ko'rsatkich 74.3 ni tashkil etadi. Ya'ni 0.3%ga aholi soni o'shdi. Yuqoridagi aytib o'tayotgan qaror va farmonlarimizning asosiy oldiga qo'ygan maqsadlari ham aholini ko'rish o'rtacha umr darajasini ko'tarish, ya'ni 2030 yilgacha borib aholini o'rtacha umr darajasini 78 yoshga ko'tarishdan eng birinchi qo'yilgan maqsadi. Bundan tashqari odamlarni vafot etishini kamaytirish ham mazkur qaror va farmonlarning o'z oldiga qo'ygan maqsadlaridan biri. Buni ko'rishimiz mumkin: onkologik, yurak-qon tomirlari, diabet, nafas olish bilan bog'liq bo'lgan o'lim holatlarini 2.5 barobargacha kamaytirish 30 yilgacha belgilab qo'yilgan asosiy maqsadlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari tibbiy yordam muhtoj bo'lgan aholilarning murojaatlarini poliklinikalarga birinchi bosqichda o'zidagi ularning muammolarini hal qilish, tibbiy muammolarini hal qilish ham mazkur qaror va farmonning o'zining oldiga qo'ygan maqsadlardan biri hisoblanadi. Ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ham asosiy yo'nalishlar belgilab berilyapti qaror va farmon doirasida. Shular xususida ham ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish, ya'ni ijtimoiy himoyalarni asosiy e'tibor berilgani bu nogironlarga e'tibor berildi. Ya'ni bu qaror va farmonish belgilanishi bo'yicha nogironlarning 100%ini protez, ortopediya buyumlari bilan 100% qamrab olinishini, bundan tashqari ularning ishsizligini kamaytirish maqsadida ularga maqbul keladigan ishlarni topib berilishi, ularni band bo'linishi, xususiy sektorlarni rivojlantirish bilan aholining bandligini yuqoriroq darajada yetkazish va ishsizlikni kamaytirish bo'yicha choralarni belgilab olingan. Bu bo'yicha tegishli vazirlik va idoralarga yo'nalishlar berilgan. Evosi o'sha kambag'allikni qisqartirish va aholini ijtimoiy himoya qilish maqsadida bugungi kunda o'sha mahallalarda yoki davlatimiz tomonidan o'sha ayollar daftari, yoshlar daftari yoki temir daftarga kiritilib, aholini ma'lum bir kasb-hunarga o'rgatish orqali muammolarga yechim topilyapti. Albatta, albatta. Bu bular bo'yicha alohida subsidiyalar ham ajratilgan bo'ladi. Ya'ni ularni kasbga qayta tayyorlash bo'ladi. Ya'ni hozirgi paytda ko'proq talabgir bo'lgan kasblarga ularni tayyorlashadi va buyumlar uchun subsidiyalar ajratilishi normativlarda belgilab o'tilgan. Tushunarli.
Yoshlarga oid davlat siyosati va sport yo'nalishidagi islohotlar haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Hozirgi paytda bolalar maktabda bitirib chiqishi bilan ular o'zlari ikkita xorij tilini bilinishi va bitta kasbni ega bo'lishi kerakligi belgilab qo'yilgan qarordan asosiy maqsad biri shu bo'ladi. Bundan tashqari 500 nafar bolalarni xalqaro tan olingan oliygohlarga jo'natilishi ham mazkur islohotni oldiga qo'ygan maqsadlar bo'ladi. Bu farzandlarimiz, ya'ni yoshlar borib, u yerda bilim orttirib qaytib kelgandan so'ng esa ular O'zbekistonning rivojiga o'z hissasini qo'shadigan maqsadda mazkur qaror loyiha yo'nalishlarini ustuvor deb belgilagan. Ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash va madaniyat sohasini yangi bosqichga olib chiqish borasida ham qaror va farmon doirasida aniq chora-tadbirlar belgilab berilyapti. Hozirgi paytda bilasiz, yosh kitobxon ko'rik-tanlovi juda ham mashhur bo'ldi. Bu bo'yicha qo'yilayotgan sovrinlar ham moddiy tomondan yuqori. Bularni yosh kitobxonlarni kitobga jalb qilish orqali ularni sonini 5 million nafarga yetkazish, bundan tashqari har yili 100 ta eng yaxshi badiy asar hamda bolalar o'smirlarga mo'ljallangan 500 ta kitoblarni yaratilishi bu kitob yozuvchi xodimlarga ham katta mas'uliyatni yuklaydi. Bundan tashqari bunda asosiy oldiga qo'ygan maqsadlari uy, o'qish, maktab va mahalla o'zaro bir-biriga bilan bog'langan holatda bolalarning ongini rivojlantirishi o'g'ot g'oyalarga qarshi kurashish uchun asosiy yo'nalishlar deb belgilab qo'yilgan. Rahmat, Oyatulloh Xo'ja aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun. Asl tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi 158 sonli farmoni hamda O'zbekiston 2030 strategiyasini sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 300 sonli qarorning mazmun mohiyati xususida Yunusobod tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurist konsulti Oyatulloh Xo'ja Hakimovdan savollarimizga batafsil javoblar oldik. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar. Rahmat.